25 апрель биз Ноғат борбордук мал базарына кирген койлорду жана ошондой эле коозулуу койлордун бааларын билетөйлү, кочкорлордун. Сиздер биздин каналды акырына чейин же болбосо видеолорду акырына чейин көрүп, катталып элек болсоңуздар катталыңыздар. Мына коозулар канчадан болот экен? 8000ден кем бар. Ургачы бар, а? Ургачы коозулар 8000ден кем бар дейт. 6'dan бербедиңби? Мынакей. 6000ден коозуларды бербептир. Универсал базары. Коозулуу койлорду көбүрөөк кошуп кетейин. Канча болду бунун баасы? 14,5 беришет. 14,5 бербептир. Kança baş? 4 baş. 14.100'den bağ geldi abi. 4 kozu, 4 koy, 14.100'den. Koylar sizden be. Kança kaldınız şunu? Yine bala okşayt? 19.800, 20.000, 200 gram. Kana kança oldu bunun bası? Arzan 5.000 so'm. 5.000 so'm. Putu çolak ekan. Өлкөлөрүндө мол жамбашка көз деп Ha, 5.000 5.000 so'm. Mana shunday. O'zi 5.000 ga bermaydi. Берүүлөр. Qancha qaldingiz, chap buni? O'chir. Qancha qaldingiz? Da kanasi yuradi, katta kanasi mang'ira. Qancha qaldingiz? 25 kaldı. 25 ga? Mana shu ikki qo'zni 25 ga olib tur. Ya urmatga 11.300'den so'radi u. Bermedingizmi? Erkakmi ko'tang? Universal nemes kep kaldı vallahi. Nerede? Bazar. Qanchaga berib aytasiz, taqsir? Tartmay çay ülkem. Yo, buna qanchaga berib aytadi? 30.000. Qaysini? Eko'mi? Qarmangchi, men bu o'g'lim beradi. Qarmangchi 30 mingga so'rangchi. Yok. 4 yılga nasip. Undayda oldingda uruzon kuni, o. O'sha videoni o'tirasizmi? Benim denge söyledim mi? Ana benim yazmadım. Yok ben şunu ver. Telefon numarını veresem koy diye sonra. Fakir benim getirip gördüm ama. Qanchaga berib aytadi, taqsir? 14.500. Mana shunday. Biz degan qo'zlar. Shularni izlayotgan bo'yicha, shularning bog'larini bilib o'tayin deb. Sizdenmi? 9'dan o'tasizmi? Barlar urg'achmi, erkakmi? Bor, erkak. Erkak qo'zlar bu yilgi qancha oylik bular? 3 oylik, 4 oylik qo'zlar 9.000 so'mdan ekan, hurmatli ko'rishlar. Bularning bari erkak. Esini aytmana qaraganda. Qanchadan bermadingiz? 7-8'den so'rab o'tadi. 7-8'den so'rab o'tib turib berib ekan. Erkak 3 oylik, 4 oylik qo'zlar. Qo'zlar qancha ekan? 9.000 dan. Voy. Ya bu to'q o'xshaydi, ha? Qancha ekan bahsi? 12.000 so'm. Ba bo'ltami? Qanchaga keldi? Qanchaga? 10.000 kıldım ben bermeydi. Ha, 10 ming berib aytadi. Ya buna shu qo'zlar qancha bo'ldi atgan? 11'den. Bu erkakmi ko'tang? Erkak qo'zlar 11 mingdan deydi. Bu soğuluk okşaydı ha.
Qancha? 15 kami var. 15 ming so'm kemi bor. Qanchaga bermadingiz? 13 ga. 13 mingga berib beribdir. Mына narx qo'chqor sotildimi? Qanchaga ketdi aka? Qancha? 29,5 bo'ldi. Eko 29,5. Ha. 29,5 bo'ldi. Yaxshi. Yaxshi sotibsiz. Qancha aytish buni? Ya urg'ochlarmi? Ha. O'zi ham ürkütdim ya, kechirasizlar. Xudoim bilan siylashib Buna qo'chqorlarning egalari yo'qmi? Yo'q. Vo. Buna qo'chqor sotildimi? Ha, tug'anlar. Buna qo'chqor sotildimi? Oho, qancha ekan lav shuning bahsi, ha? Qo'chqorlar kimdan ekan? Bilmedik. Qo'chqorlarni bilmadim. Ha, qaysi kanal? Universal bozori bu. Bunlar qo'chqor qancha tishgan aka? 4 tish. 4 tish. Qancha bo'ldi bahsi? 40 dan 80 dan o'tamiz. 40 mingdan 80 ming so'm. Bular gisarlarmi? Ha, isar. Gisarlar aralashgan. Ne qilamiz? So'raganlarga telefon nomerni aytamizmi? Aytilmaydi, ha? Хорошо. Aytilmasa. Bunisi qancha bo'ldi? Va oltami bular? 40 dan 80. Va oltami? Ha, bahsi keldi ekan. Yo'q, qaysi bu oltadi? 50 dan to'g'rilab sotmaysizlar. 500 so'mdan 500 ga to'g'rilab sotyapsiz. Qaysi bu oltadi akalar? Bu Sardor Ekovi qanchaga berib aytadi? 49 ming. Quyruqlari da o'ta yaxshi kelishgan. 49 mingga bahsi kelibdir. No. Qancha bahsi? Ha. 15 ming so'm. 35 mi? Qanchaga baho oldu? 25 ga baho oldu deydi. Yo, buni gisar o'xshaydi, ha? Qancha ekan buni ber qo'chqor? Qanchaga oldingiz aka? O'zimmi? O'zim 31 mingga olibdir, hurmatli ko'rishlar. Quyruqlari o'ta kelishgan. Buna sherigin qanchaga oldingiz aka? Bular 31 bo'ldi. Bunda 31 ga olibdir. Eko 62 ming olibdir. 1000 so'mdan qo'shdi. Ya qo'chqor kimdan ekan bunlar? Eylari jo'q ekan ko'pchiligini. Yaxshi qo'chqorlar kirgan bugun bozorga. Ya bu qo'chqor qanchaga oldingizlar? Qo'chqor 22 bo'ldi. 22 ming. Qancha tishgan bu? Qo'z ekan. Ha, qo'z ekan, ha, tishi muzela ekan. Qancha bo'ldi? 22. 22 mingga olibdir. Uruqqa bo'laveradimi? Juda yaxshi ekan. Boqib bir urug' olaylikda. Hmm. 20? 22 bo'ldi. 22 ming. Bunlar so'g'liqlar o'xshaydi, ha? So'g'liq qo'ylar. Qanchadan oldingizlar? 13 mingdan. Buna bir chekadagi 13 ming deydi. Qolganlarichi optim oldingizlarmi? Terdingizlar-da? 12,5dan to'ra keldi. Mana shunday. Bozor bag'lari. Porter üstündegilerdi bilib o'tayin deysin, biroq yeleri yo'q bo'ladi ko'pchiligining. Bunda o'ta bir cho'ng eshik turadi. Eshak.
Дагы бир эскертип кетейин. Самандын баасы 170 сом, 160 сом экен. Беденин баасы 350 сом деди. Адыр чөптөрү дагы 300'дүн тегерегинде экен. Биз Нокат Борбордук мал базары мына ушуну менен жыйынтыктадык. Сиздер биздин каналга катталып болсоңуздар, катталыңыздар сөзсүз түрдө.